hamma har xil gapiradi. Chupchima nima degani o'zi? Shuni ma'nosini kommentga eng to'g'ri yozgan odamga Chupchima restoranidan bir kishilik set beriladi. Restoranning nomi Chupchima bo'lgandan keyin bu yerda Chupchima taomini zo'r tayyorlashligi aniq. Ayniqsa Samarqandli tajribali oshpazlar bo'lsa. Sariyoda pishgan issiq go'sht ustiga zelin bilan chesnoklarni qo'ysa qanaqangi aromat chiqadi? Bismillah. Mol go'shtini kontrfile qismidan tayyorlashgan. Jaydari chamarnovka qilishibdi. Go'sht yumshoq pishgan, yeyishga qulay qilib kesilganligi uchun odam mazza qilib yeyapti. Ta'miga gap so'z yo'q. Chupchimani bir porsiyasi 87 ming so'm. Butta 2 porsiya. Buni ichini qaranglar. Chupchima oilaviy restoranida payshanba somsa ham qilishar ekan. Somsaning nachinkasida go'sht va piyozdan tashqari zelin, pomidor, bolgarskiy ham bor ekan. Bu mahsulotlar esa somsani yana ham yeyishli qilib turibdi. Payshanba somsani bir donasi 15 ming so'm ekan. Payshanbaliklar bitta like bosib qo'yinglar endi. Chupchima oilaviy restorani Samarqand oshxonasiga asoslangan. Samarqand oshxonasida esa zig'iroshning o'rni beqiyos. Osh shunaqangi mayin ekan, yoshi keksalar ham bemalol qiynalmasdan yoliydi. Bemalol tashrif buyurib, onaxon otaxonlar bilan ovqatlansanglar ham bo'lar ekan. Oshni bir porsiyasi shu turishi 38 ming so'm ekan. Joylarini ko'rishinglar mumkin, shinam va chiroyli. Umumiy zaldan tashqari alohida kabinalari, har xil yig'inlar uchun banket zali ham bor ekan. Adres Maksim Gorkiy, xudojnikdan razvorot qilib o'ngga kirishinglar bilan 200 metr kirsanglar chap qo'lda keladi. Qiynalib yurmasligingiz uchun lokatsiyani Telegram kanaliga tashab qo'yaman.